Ha, birgina quroldan inson har xil yo'llarda foydalanishi mumkin ekan. Lekin xuda behudaga sarf etish ham bu to'g'ri emas nazarimizda. Oldingi dasturlarimizda pnevmatik qurollarni ko'z-ko'z qilganlarga jazo chorasi qo'llanilgani haqida xabar bergandik. Hozirgi lavhada esa undan noo'rin foydalangan shaxs, ya'ni yo'lda harakatlanib ketayotgan Malibu avtomashinasi egasi boshqa bir yo'lda harakatlanayotgan Kamaz avtomashinasiga o'q uzgani haqida gap boradi. Muxbirimiz batafsil lavhasida. 2021-yil 27-avgust kuni soat 19:10 Boysun tumani Darband yo'l patrul xizmati postidan Toshkent Termiz yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Malibu avtomashinasi tomonidan Kamaz rusumli avtomashinasiga qarata 2 marotaba o'q uzilganligi haqidagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Aniqlanishicha, Malibu avtomashina Toshkent shahrida yashovchi ismi shartli ravishda o'zgartirilgan Samandarga tegishli ekanligi, shu kuni ushbu avtomashina Boysun tumani Darband mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi muqaddam sudlangan 1990-yilda tug'ilgan Madaminbek boshqaruvida bo'lgan. Hamda Madaminbekning uyi va yordamchi xo'jaliklarida o'tkazilgan tintuv tekshiruv harakatlari natijasida bir dona 9 mm pistolet makromatga o'xshash gaz balon yordamida otiladigan pnevmatik pistolet, bir dona magazin, 3 plastmas idishlarda bo'lgan sariq rangli sharsimon o'qlar va bir dona ovoz qaytaruvchi gaz trubalar daliliy ashyo sifatida olingan. Mazkur holat yuzasidan Madaminbekka nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bugun Sardorbek Kulolayev, Qolmat Nimatullayev, Surxondaryo.